Shekilli. Sevimdan chiqib ketsan yaqin emasmi? Chaqalog'imizni olib ketishga ketyapmiz. Bizda qizcha tug'ildi. Yana shirincha tug'ildi. Yana bunisi katta bo'ldi. Ha, deb. Olib chiqamizmi ko'chaga to'g'ri? Ana yo'lga. Ha, ana. Svetofor bor. Qizim, qoshing bilan ko'zing meniki. Goh shirin, goh achchiq so'zing meniki. Shukrona aytaman boringga takror. Yaxshimi, yomonmi, o'zing meniki. Umidim g'unchasi sensan jon bolam, orzuyim gulchasi sensan jon bolam. Hayotdan ilinjim bor mening illo, ilinjim ilinji sensan jon bolam. Qizim, qizim suyanganda tog'im bo'lsang bas, ishonganim mening bog'im bo'lsang bas. Umrim omonatdir, aytsam aytmasam, ortimdagi shamchirog'im jonim bo'lsang bas. Eh Dilshod, ey mana qizchalam bo'lding. Qizchang muborak bo'lsin, umri bilan bergan bo'lsin. Ona shahrim Angren. Dilshod o'zida yo'q xursand, qizchali bo'ldim deb. Kim? Osmonlarda uchib yuribdi Dilshod degan. Bitta bola. Qizchani dadasi. Xola. Kichkina xo'jayinni dadasi. Men ko'p olib chiqqanman-da bu yerda singillarim, jiyanlarim shunga uncha yangilik maslik. Endi bu boshqacha. Bu qiz bola boshqacha. Assalomu alaykum Abdulla aka, yaxshimisiz? Mayli, sizlarni ham olay. Uydamisiz aka? Men joyim aka.